O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni. Abdurahmonovni Andijon viloyati hokimi lavozimiga tayinlash to'g'risida. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 109-moddasi, 15-bandi va 124-moddasiga asosan hamda xalq deputatlari Andijon viloyati kengashining qaroriga muvofiq Shuhratbek Qo'shakbayevich Abdurahmonov Andijon viloyati hokimi lavozimiga tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni. Abdurazzoqovni Namangan viloyati hokimi lavozimiga tayinlash to'g'risida. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 109-moddasi, 15-bandi va 124-moddasiga asosan hamda xalq deputatlari Namangan viloyati kengashining qaroriga muvofiq Shavkat Shokirjonovich Abdurazzoqov Namangan viloyati hokimi lavozimiga tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni. Qosimovni Surxondaryo viloyati hokimi lavozimiga tayinlash to'g'risida. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 109-moddasi, 15-bandi va 124-moddasiga asosan hamda xalq deputatlari Surxondaryo viloyati kengashining qaroriga muvofiq Ulug'bek Berdiqobilovich Qosimov Surxondaryo viloyati hokimi lavozimiga tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni. Mahmud Aliyevni Sirdaryo viloyati hokimi lavozimiga tayinlash to'g'risida. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 109-moddasi, 15-bandi va 124-moddasiga asosan hamda xalq deputatlari Sirdaryo viloyati kengashining qaroriga muvofiq Akmaljon Azimjonovich Mahmud Aliyev Sirdaryo viloyati hokimi lavozimiga tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev.